Shu kunlarda korxona yoki tashkilot rahbari nomidan Telegramda yangi akkaunt ochib, qo'l ostidagi xodimlarni aldash holatlari kuzatilmoqda. Firibgarlar o'zlari o'ylab topgan bu yangi sxema orqali albatta moddiy daromadni ko'zlagan. Batafsil lavha davomida. Hammaga ma'lum, bugun firibgarlar tomonidan internet va ijtimoiy tarmoqlar orqali sodir etilayotgan jinoyatlarning ko'lami kengayib bormoqda. Shu bilan birgalikda Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlikka qarshi kurashish markazi tomonidan muntazam ravishda aholi xabardorligini oshirishga qaratilgan targ'ibot ishlarining olib borilayotgani natijasida bugun aholi ham birmuncha xushyor bo'lib qolganligini ko'rish mumkin. Firibgarlar esa endi navbatdagi yangi jinoiy sxemani o'ylab topishdi va bu sxema shunday tuzilganki, maqsad bevosita vazirlik, korxona va boshqa tashkilotlarning rahbarlari uchrashuvga qaratilgan. Ya'ni endi firibgarlar Telegram messenjeri orqali yuqori lavozimli rahbarlarning nomidan soxta profillar ochgan holda xodimlardan ma'lumot olish va ularning moliyaviy mablag'larini o'zlashtirishga urinishmoqda. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi rahbari Behzod Mamajonov bu yuzasidan ma'lumot berdi. Bu yangi navbatdagi desak ham bo'ladi. Endi navbatdagi firibgarlik turlarini bir ko'rinishi, ya'ni o'sha taniqlik yoki bizda xalq uchun yaqin bo'lish, muloqot bo'lishda o'zini shaxsini ochiq-oydin internet tarmoqlarida qo'ygan yoki o'zini tashkilot haqida ma'lumotlar qo'ygan yuqori lavozimda ishlaydigan vazirlik deymizmi, qo'mita deymizmi yoki qanaqadir agentlik deymizmi, maktab direktorlari nomidan soxta profillar ochishyapti va ularni fotosuratlarini qo'ygan holda ularni nomidan soxta profillar ochib, ularni qo'l ostida bo'lgan xodimlarga turli xildagi topshiriqlar berish holatlari oxirgi mana shu 10 kun 15 kun ichida mana bunday firibgarlik turlari paydo bo'ldi. Ya'ni rahbar tomonidan o'zini xodimiga SMS o'sha Telegramda xabar jo'natiladi va xabarda go'yoki tashkilotga tekshiruv kelganligi o'sha tekshiruvchi shaxs bilan muloqot qilib olish kerakligi to'g'risida topshiriq beriladi va o'z-o'zidan endi rahbar topshiriq bergandan keyin uni aytgan odami bilan gaplashish holatlari bor. Birinchi navbatda ular ham o'zini o'sha firibgarlar ham o'zini ishini ustasi, ya'ni ular bir kishiga emas. O'sha korxonada ishlab turgan bir nechta odamga bunday xabarlarni jo'natadi va ularni javobiga qarab turib, ular bilan keyin to'g'ridan to'g'ri aloqa qilishni boshlaydi. Ya'ni aytaylikki, birorta o'rinbosar yoki misol uchun kimdadir qaysidir tashkilotda 5 ta yoki 4 ta o'rinbosar bo'lishi mumkin. 4 tala o'rinbosarlarni ham o'sha internetda e'lon qilingan raqamlarda qaysi birda Telegram bo'lsa, o'shanga jo'natadi va uni javobiga qarab turib, u ham harakatni boshlaydi, ya'ni muomalani. Birinchi odam bilan uzoq gaplashmaydi. Misol uchun Behzod Mamajonov, siz bizga tekshiruvchi kelgan, sal bizda vaziyat yaxshi emas. O'sha tekshiruvchilardan palonchi-palonchi degan shaxsga aloqaga chiqib, gaplashib oling yoki sizga qo'ng'iroq qiladi dedi. Bo'ldi. Bu yerda birinchi o'sha profil ochilgan odamni funksiyasi tugaydi. Keyin unga sizga rahbaringiz xabar berishdimi? Siz bilan gaplashib olishimiz kerak deb, keyin o'zi o'sha suhbat jarayonida uni javobiga qarab turib, u bilan gaplashib boshlanadi. Bitta har xil holat bo'lishi mumkin, ya'ni uni bank kartalari yoki shaxsiy ma'lumotlar yoki boshqa xodimlar haqida ma'lumot olishga harakat qilish mumkin. Yoki o'sha bank kartalari bilan bog'liq sizda kimgadir noqonuniy pul o'tkazib yuborgansiz, qaysidir taqiqlangan tashkilotga pul o'tkazib yuborgansiz, shuni to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Biz ham rahbaringiz bilan yaxshiman, rahbaringizni hurmat qilamiz, o'shani to'g'rilashga harakat qilamiz deb. Oxirgi maqsad o'sha baribir firibgarlik yoki qanaqadir joyga ketyap turganligini, og'ir ahvolga tushib qolganligini ma'lum qiladi va mashinamiz buzilib qoldi deyishi mumkin yoki bir narsamiz esdan chiqib qopti, ma'lum miqdorda pul kerak bo'lib qoldi, pul o'tkazib yuboring degan odatiy firibgarlikni davom ettirib ketishadi. Bunday firibgarlik sxemalariga duch kelmasligi uchun har bir inson o'ta ehtiyotkor bo'lishi kerak. Agar rahbar nomidan xabar kelsa, uning haqiqiyligiga ishonch hosil qilish uchun tekshiring. Telegram orqali yuborilgan shubhali so'rovlarga ishonib, shaxsiy va moliyaviy ma'lumotlarni oshkor qilish yaramaydi. Biz mana sizlar bilan yoki boshqa tomon bir necha yildan beri olib boryap turgan targ'ibot ishimiz natijasida to'g'risini aytganda bunaqada kimdir pul berib qo'ygan holatlar hali bizda qayd etilgani yo'q. Sababi ular to'g'ri gaplashyapti, boshida gaplashib turib,
holatni ko'rib, bunday topshiriqni rahbar bermasligini tushunib yetgan holda zudlik bilan bizga murojaat qilib, bizning nomimizdan ochdi yoki o'zlarining xodimlariga murojaat qilib, bu meni profilim emas, yolg'on profil deb o'z vaqtida to'xtatgan holatlari bo'lyapti. Aksariyat holatda o'z vaqtida to'xtatilyapti. Ya'ni tekshirib ko'rishyapti, ishonmasdan, yo'q, bu noto'g'ri, bu bo'lishi mumkin emas degan ma'noda. Qolgan uni manfaatiga keladigan bo'lsa, o'sha faqatgina moddiy manfaat ko'rish, boshqa hech narsa emas. Boshqa shaxslarda shaxsiy ma'lumotlarini so'rash mumkin, lekin u ham aynan bundan keyin u odamga chiqqan holda undan ham qanaqadir moddiy manfaatga erishish. Profillarni qanday qilib egallab olishyapti bular? Bu yerda hech kim profilni egallab olgani yo'q. Profilni egallab olish bo'lgani yo'q. Bu yerda ularni rasmini qo'yib, umuman yangi profil ochishyapti. Sizga keladi, eski profilidan emas, kelsa, rahbarimizning yana boshqa profili ham bor ekanda, yetta uni familiya otini yozib qo'yadi, yetta hech qanaqa profilni o'g'irlab olish yoki unga egalik qilib olish holati bo'lgani yo'q. Faqatgina uni nomidan yangi profil ochib, shu harakatlarni amalga oshirishyapti. Hozircha ular demak, o'sha rahbarlar va xodimlarni nishonga olishyapti, to'g'rimi? Shunday. Qo'l ostidagi xodimlarni aldash uchun firibgarlar yana qanday usullardan foydalanishyapti? Ular orasida, ya'ni ular nima deydi, shu ishonchdan qanday foydalanishadi? Bu ishonchda agar haqiqatdan bu bilan gaplashgandan keyin, rahbarni topshirig'i bilan ishonchga kirib olgandan keyin, xohlagan narsani qildirish mumkin. Misol uchun aytaylikki, kadr boshlig'i yoki kadr bo'limini xodimi bilan shunday aloqaga kirib olsa, kirib olgandan keyin istalgan xodim haqida ma'lumot olish mumkin yoki mana bu xodim qanaqa, har xil o'ziga savol berib, keyinchalik u xodim bilan gaplashganda o'sha ma'lumotlardan foydalanish uchun. Faqatgina e'tiborli bo'lish kerak, o'sha kelgan ma'lumotni haqiqatdan rahbar jo'natdimi, yo'qmi, bu yangi shaxsdan kelyapti turgan, yangi profildan kelyapti turgan bo'lsa, uni ozgina o'ylab ko'rib, e'tiborli bo'lish kerak, shu bo'ldi, boshqa yo'l yo'q. Qancha urinishlar sodir bo'lgan mana shu deylik vazirliklar xodimlariga va ularning rahbarlariga? Hozir bu narsani aniq sizga sonda ayta olmayman, sababi ba'zi birlari umuman shunday ko'rib, sirasi soxtaligini bilib, o'zlari bizga murojaat qilmagan bo'lishi ham mumkin, lekin o'zimiz bilgan o'sha katta tashkilotlar aynan ichki ishlar vazirligining o'ziga kelgani undan ortiq. Hech kim jabr ko'rganligi haqida bizga murojaat qilmadi hali. Bu yaxshi, bir tomondan xursand bo'lasiz, ya'ni fuqarolarimiz ogoh bo'lyapti kundan kunga, ya'ni o'sha bu sohadagi madaniyatlari kundan kunga bilimlari oshyapti. Bu quvonarli holat deb aytsak ham bo'ladi. Bunday soxta profillar yaratish va firibgarlik qilish ortidagi shaxslarni aniqlash uchun ichki ishlar, kiberxavfsizlik bo'yicha mutaxassislar tomonidan qanday tekshiruvlar, boshqa xavfsizlik choralari ko'rilyapti, olib borilyapti? Avvalambor birinchi navbatda targ'ibot, ya'ni o'sha tashkilotlar va bizdagi barcha mavjud vazirlik idoralariga hammasiga o'rnatilgan tartibda bo'lyapti turgan holatlar haqida 100% hammaga, rahbarlariga, o'sha birinchi rahbarlariga ogohlantirish xatlari berildi birinchi o'rinda. Undan tashqari bu shaxslarni aniqlash uchun hozirda o'sha o'zimizni xodimlar texnik tadbirlarda olib boryapti. Endi bu narsani qanaqa tadbirlar o'tkazilyapti turganini ayta olmaymiz, lekin bu shaxslarimizni taxminiy joylari, taxminiy shug'ullanyapti turgan shaxslar bor. Tez kunda ularda O'zbekistondagi sheriklarini javobgarlik holati to'g'risida ham yangiliklar bo'ladi. Oldingi intervyularda ham aytganman, bu bloklab bir narsaga erisha olmaymiz. Bloklash bu chora emas. To'g'risi, misol uchun siz hozir uni bloklasangiz, bir sekundda yangi profil ochib qo'yishi mumkin. Hech qanaqa unga qiyinchilik va og'irlik tug'dirmaydi. O'shaning uchun faqatgina shu bu kelganda ham kelgan ma'lumotni bir tekshirib ko'rib, bu nima o'zi deb o'zimizga o'zimiz bitta savol berib turib, keyin o'shanga reaksiya qilsak, o'ylaymanki, hech qanaqa biz bloklashimiz ham kerak emas yoki boshqa narsa qilishimiz ham shart bo'lmaydi. Ya'ni o'sha bloklash, bitta bloklab birorta natijaga erishib bo'lmaydi. Qolaversa, siz yoki yaqinlaringiz shu kabi firibgarlik holatiga duch kelsangiz, Ichki ishlar vazirligining 1102 ishonch telefon raqamlari yoki 102 tezkor raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Birinchi galda firibgarlik qurboni bo'lib qolmaslik uchun har doim ogoh bo'lish maqsadga muvofiqdir.